Hanuz Abduxoliqov 8 ta gol urdi. Jamoa to'purari, mavsum to'purarligiga da'vogar futbolchilardan biri. U bugun safda o'yinni boshladi. Keling jamoalar tarkibini to'liqligicha tanishtirib o'tsam. Mezbonlar Lokomotiv, darvozada Niki. Anchadan beri o'zbek futbol muxlislari uni taniydi, biladi, lekin bu mavsumda daraja oshganligini ko'ryapmiz Shodaboyevda. Elichich qo'rqmasdan yoshlarga imkoniyat beryapti. Hozir javob hujumi, uzun pas manziligacha yetib bordi. Behruzbek Oblaqulov ortagi sherigiga to'pni yetkazib beryapti. Zarba ko'ramiz va to'p darvoza ustunidan qaytyapti. Dinamo esa hujumni davom ettirishi mumkin. Qodirqulov 2 nafar raqibidan to'pni olib qo'ydi. Sanjar jarima maydoniga yaqinlashyapti. Markazga pas. Abdurahmonov zarba, himoyachilardan to'p qaytdi. Hujum esa tugagani yo'q. Dinamo vakillari yana shu yerda. Avanesyan endi uzoqdan zarba va gol! Va darvozabon to'pni qo'lidan chiqarib yubordi. 7-daqiqada Dinamo vakillari hisobni ochishga muvaffaq bo'lishmoqda. Barcha Jumaboyevni tabriklayapti. O'ta murakkab zarba emasdi. Qaytarish imkoni bor edi, lekin mana shu pallada Nikita Shevchenko xatoga yo'l qo'ydi. Bitta hujumning o'zida bir nechta xavfli vaziyatlarni yuzaga keltirdi. To'p ustundan qaytdi. Keyingi zarba yo'lida himoyachilar chiqishdi. Ammo ana shu ikki zarbadan ko'ra oddiyroq bo'lgan urinishda darvoza ishg'ol etilyapti. Biz mana takroran ko'rishimiz mumkin. Darvozabon qo'ldan chiqarib yubordi. Ortiqcha izoh, ortiqcha ta'rif shart emas bu golga. Bo'lib turadi. Bunaqa xatolar ham. Muhimi bu yog'iga mana endi pas berildi. Darvozabon to'pni raqib tomonga urib yubordi. Mana bu zarba esa Nurulloyev tomonidan amalga oshirildi. Seyf Edem Nemanovda. Mavsumda eng chiroyli seyflar amalga oshirayotgan darvozabon Nemanov ishonchli o'ynayapti. Shushnyar. Aleksandr. Yana Shushnyar bilan o'ynayapti. Markaziy himoyachilarda uzatmalar juda ko'p. Ulardan biri ajoyib chiqyapti. Nurulloyev to'pni to'xtatish yerigini ko'rdi. Diyor To'ropov va gol! 1-1. Hisob tenglashyapti. Buning barchasi Aleksandr Shushnyarning ajoyib uzatmasidan boshlandi. O'z jarima maydoni yaqinidan raqib jarima maydoniga aniq tarzda to'pni yetkazib berdi. Nurulloyev ham xotirjam va maksimal darajada aniqlik bilan o'ynab to'pni Diyor To'ropovga yetkazdi. Lokomotivning 23-raqamdagi tajribali yarim himoyachisi darvozani ishg'ol etishga muvaffaq bo'lyapti. 1-1. Takroran ko'rishimiz mumkin mana. Uzatmaga e'tibor bering. Ko'rganda Nurulloyev shu tomonga harakatlanayotganda endi juda jarima maydoniga yaqin nuqtadan bo'lmabdi. Pas lekin baribir olis masofaga aniq o'ynab berdi. Aleksandr. Translyatsiya jamoamizga esa alohida rahmat. Hujumni to'liqligicha bizga namoyish etib berishdi mana shu vaziyatda va gol rostdan ham chiroyli kombinatsiya natijasida. Aleksandr Shushnyar, Yovan Nishich. Sekin astalik bilan Lokomotiv himoyadan oldinga qarab yuryapti. Nurulloyev, zo'r pas, Temurxo'ja Abduxoliqov birga bir chiqib ketyapti. Abduxoliqov va gol! 2-1 Lokomotiv hisobda oldinga o'tib olyapti. Temurxo'ja Abduxoliqov esa gollar son 9 taga yetkazgan holda Dinamo to'purari Anvarjon Hojimirzaevga yetib olyapti. Abduxoliqov bu mavsumda 3-bor Dinamo darvozasiga gol uryapti Superligada. Unga bo'lgan pas esa shunchaki ajoyib edi.
Yana Nurullayevmi? Albatta, yana Suhrob Nurullayev. Ikkinchi assist. Lokomotivning 9-raqamdagi futbolchisidan. Sen deyapti. Temurxo'ja Abduxoliqov Nurullayevga qarata, ya'ni sen yuzaga keltirding bu golni deyapti. Jahon chempionatida ko'rdik-ku. O'sha shu hujum uchligiga asli markaziy hujumchi bo'lgan o'yinchi kerak. Ammo maydonda yo'q. Bunaqa o'yinchi Azbek Omonov ham, Hoji Mirzayev ham va zaxiradagi Bahodir Nasimovning maydonga tushish ehtimoli ham kam bo'lsa kerak. Hozir ofsayd yo'qmi? Temurxo'ja Abduxoliqov jarima maydoniga kirib boryapti. Alday olmadi. Mikhail Shtefan barchasiga tayyor turgan ekan, o'qidi. Uchak zarbasi xavfli bo'lishi mumkin. Dinamo ko'p ham standartga ega bo'lmayapti hozir. Darvozabon uzoqlashtirdi. To'p uchun kurash, yaxshi imkoniyat va gol! Nurullo To'xtasinov hozirgina maydonga tushdi, darvozani ishg'ol etyapti. 2-2 qoyil Vadim Abramov. Bu maydonga tushirgan futbolchi murakkab vaziyatda gol urib ketyapti. Aytgandim-ku, Dinamo uchun standart vaziyatlar juda qulay bo'lishi mumkin deb. Lokomotiv futbolchilari Naim Qosimovga e'tiroz bildirishyapti, qaysidir vaziyatni ko'rib chiqish kerakligini so'rashyapti. Biz esa golni ko'rib chiqamiz. Darvozabonga xalal berildimi? Menimcha shu masala muhokama qilinadi hozir. Zarba esa ajoyib edi. Qiyin holatda bo'la turib, tana muvozanati bu yerda juda zo'r emasdi To'xtasinovda. Biroq topa oldi o'sha nuqtani. Agar darvozabonga nisbatan faul bo'lsa, buni VAR vaziyat qoida buzilishi deyilishi ham mumkin. O'zi borib ko'radi Naim Qosimov. Mana, birinchi bo'lib aynan darvozabonga faul bormi yoki yo'q, shuni ko'rib chiqdi. Ko'ryapti. Keyin esa qo'l bilan o'yin. Mana birinchisida ham tekkan bo'lishi mumkin. Murakkab. Shunisi aniqki, hozir bu vaziyat Lokomotiv muxlislari uchun toza qo'l bilan o'yin, Dinamo muxlislari uchun tabiiy holat. Birinchisida to'p kelib aynan qo'lga tekkan bo'lsa, bu golning bekor qilinishiga sabab bo'ladi. Demak, yakuniy qarorni bilib olamiz. Qo'l bilan o'yin. Gol bekor qilindi. Birinchi kelganda yo'q, to'p qo'lga tekkandi. Va biz ko'rgan chiroyli gol bekor qilindi. Darhol Sardor Mirzayev, Qodirqulov zarba yo'llanyapti. Darvozabon o'z o'rnida. Jamoa markaziy himoyachilari hujumga borishadi so'nggi soniyalarda. Ammo hozir emas. Va bo'ldi. Lokomotiv birinchi bo'limda kiritilgan 2 gol evaziga g'alaba qozonyapti. Ular tezkor gol o'tkazib yuborishdi, lekin bu holatdan chiqib keta olishdi. Birinchi taymning o'zida comeback amalga oshirildi va ular juda muhim bo'lgan